Ushbu 8-katalogimizda ajoyib chegirma ketyapti, ya'ni mana bu Oriflame intim gellarida narx 57 900 so'mdan. Bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi, shoshilamiz. Intim gellarimiz mana bunday chiroyli qadoqda 300 millilitr chiqadi, yana prebiotiklar bilan boyitilgan. Ushbu qo'limdagi ko'k rangi тонизирующий, yana taranglashtirish effektini beradi. Buni ayol qizlarimiz juda ham sevib ishlatishadi. Keyingi rangisi mana bu qizil rangi. Qizil rangimiz ham mana shunday chiroyli qadoqda chiqariladi. Bu защита, ya'ni himoya vazifasini o'taydi. Har xil, nima deydi, неприятный запах lar, noxush hid hamda keladigan выделения larni yo'qotib beradi. Keyingisi mana bunday sariq intim gelimiz, ромашка li. Bu intim gelimizni xususiyati yumshatuvchi, ya'ni bilasiz, yoshi katta ayollarga tavsiya beraman hamda depilyatsiyadan so'nggi teridagi dag'allikni yo'qotib beradi. Tavsiya qilaman. Har bitta intim gellarimizni o'zizni xususiyatlari bor. Упаковка lari mana shunday chiroyli hamda attigi 57 900 so'mdan. Ulgurib qolinglar xarid qilgani. E'tiborlaring uchun rahmat.